İkisi namaz, ikisi zakat, ikisi hac, ikisi namaz, hac, zakat, ruza. Yani bir tanesi Kudayga iman keltiriş. Katta rahmet, salamat bo'ling. İslam dininin 5 ta asosi qaysilar? Jihadı. Namaz, roza, keyin oxirgisi hac bo'ladi, 5-inchisi. Keyin 1-inchisi iymon. 4-inchisi. 4-inchisi bilardim, esimga kelmayapti, ro'za. Men sizga yordam beraman. Bu zakot. Zakot, zakot. Qaysilar? İslam dininin 5 ta asosi. Namaz. Bilmadim. Qaysilar? 5 ta asosi. Bilmadim lekin. To'g'risi. Namoz, zakot, roza, haj. Eng birinchisi? Birinchisi namoz, roza, haj, zakot. Şu 5-inchisi. Eng asosisida o'sha birinchisi hisoblanadi. Shu yodimdan ko'tarilib. Iymon. Iymon emasdi. Ha, bo'pti iymon. İslam dininin 5 ta asosi bu zakot, haj, keyin hozir roza, keyin yana hozir 5 ta dinning asosi. Roza, haj, namoz, zakot. Bir dona qilyapti hozir. Sabr. Yo'q, chajmang. Hozir. Nima? Yordam beraman, iymon. Iymon. Salomat bo'ling, rahmat. Bilmasam. İslam dininin asosiy nimalardan biri zakot, hoj, roza tutish, keyin nima zakat, hoj, uzatish. Yordam bering. Namoz o'qish va eng asosiysi o'shandan boshlanadi. Endi o'zi dinni to'g'ri ta'rif qilish kerak. Biz shu islom diniga kiram mansubmiz. Dunyoda eng yetakchi dinlerden biri İslam dini hisoblanadi. Albatta 5 farzni bilish har bir musulmonning burchi, bilishimiz kerak. Yoshlarga ham shuni maslahat berardim, bilishini o'rganishini. Sababi hozir jiyanimni armiyaga kuzatdim, sal hayajonlanib qoldim. Lekin ozgina yordam qilsangiz yaxshi bo'lardi. Iymon. Albatta iymon. Albatta iymonli insonlarning hech qachon yovuzlik, yomonlik yoki shunga o'xshagan hislatlari hech qachon bo'lmaydi. Birinchisi haj, ikkinchisi iymon keltirish, uchinchisi namoz, to'rtinchisi roza, beshinchisi zakot. Islom dinining 5 ta asosi qaysilar? 5 ta asosi. To'g'ri bilmayman lekin. Islom dinining 5 ta asosi qaysilar? Bilmadim. Rahmat.